Assalomu alaykum. Bu retsept hozirgi ilik yuzli paytiga ayni muddao ro'zadan oldin quvvatga kirib olishingiz uchun foydali va mazali retsept ko'rsataman. Birinchi bo'lib shirali go'shti mayin mol payini sovuq suvga solib qo'yamiz. 1 soat sovuq suvda tursa, ustidagi qonlari, ortiq hidlari ketib, shunaqa oppoq chiroyli bo'lib chiqadi. Qozonga yarim piyola yog' solib, yaxshilab qizdirib, paylarni ozgina qovurib olamiz. Qovurilgan paylarni ustidan mayda qilib to'ralgan piyoz va pomidor, zira, kashnich, qora murch, lavr bargi, tuz solib, paylarni ko'madigan darajada suv solib, 5 soat past olovda dimlab qo'yamiz. Iliklarni ham xuddi shunaqa sovuq suvga solib qo'yib, idishga solib, ustidan ziravorlar tuz sepib tayyorlab olamiz. Ilik hamda oldindan tayyorlab olingan kartoshkani listga qo'yib, pechda 30 daqiqa 200 darajada pishirib olamiz. Ilik hamda kartoshkani tayyorlanish retseptini описание va kommentariyada yozib qoldiraman. Ovqatimiz tayyor bo'lgungacha o'zimiz sevib iste'mol qiladigan Ruzmet brendini sifatli va mazali delikates mahsulotlarini kesib tayyorlab oldik. Hamma narsani tayyorlab olgunimizcha solib qo'ygan paylarimiz og'izda eriydigan yumshoqqina bo'lib pishdi. Bahor kelib, holsiz bo'lib, bo'g'inlaringiz og'riyotgan bo'lsa, ushbu taomni tayyorlab yeb ko'rsangiz ancha foyda beradi. O'zimda sinaldi. Paylarni idishga suzib, o'zidan chiqqan shirasini qo'yib, yoniga kartoshkalarni terib, dasturxonga tortamiz. Shirasiga non, kartoshkalarni botirib, ustiga ilikni qo'yib yesangiz juda ham mazali bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga jo'natib, bitta like ayamasangiz xursand bo'laman. Kirib kelayotgan Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin.